Poytaxtimizda boks bo'yicha professional janglar bo'lib o'tdi. 7 bahsdan iborat janglar kechasida hamyurtlarimiz vatanimiz bayrog'ini himoya qilishdi. Avvalgi Dilshod Ro'zmetov rossiyalik raqiba Maksim Smirnovga qarshi ringga ko'tarilib, hakamlarning yakdil ovozi bilan g'alaba qozondi. 69 kg vaznda Iqboljon Xoldorov esa Dmitriy Milyushaga umuman imkoniyat qoldirmadi va texnik nokaut evaziga g'olib chiqdi. Yana bir tajribali bokschilarimizdan biri Elnur Abduraimov raqibi filippinlik Jon Geminodan ustun keldi. Qiyin kechgan bahslarning birida hamyurtimiz Bektemir Melqoziyev hakamlarning yakdil ovoziga ko'ra g'alabani o'ziniki qildi. Yuqori texnikaga ega bokschilarimizdan biri Hasanboy Do'stmatov o'zining profringdagi 4-chi g'alabasiga erishdi. Do'stmatov bunga qadar 3 bor texnik nokaut evaziga raqiblarini taslim qilib kelayotgan edi. Vatandoshimiz bu safar ham ananasiga sodiq qoldi. Ya'ni Hasanboy raqibi Jose Rivasga yetkazgan talofati yakunda jiddiy bo'lib chiqdi va Rivas jangni davom ettira olmadi. Professionalga 4-chi jangi bo'lsa, bunaqa jiddiy raqib hali to'g'ri kelmagandi. Endi jarohati borligi uchun oxirgacha ishlay olmay qoldi, lekin 10 raund bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz murabbiylari bilan shoshilmaslikka, nokautga emas, ochkolar to'plab kuchimizni orqaroqqa olishga qilib chiqqanmiz va o'zlar ko'ringlar 5-chi 6-chi raund jangni qoyasiga yetdi. Shuningdek 65 kg vaznda Shahram G'iyosov raqibi Kristian Koryani mag'lubiyatga uchratgan bo'lsa, va nihoyat kechaning markaziy jangida Isroil Madrimov fransiyalik raqibi Michel Sorroga qarshi ringga ko'tarildi. 10 raund davomida kechgan qiziqarli to'qnashuv murosasiz kurashlarga boy bo'ldi. Aynan 10-chi raundda Madrimov raqibini ring chetiga taqab olib, ketma-ket pushka zarbalarini yo'naltirdi. O'z navbatida passiv himoyani ko'rgan uchrashuv referisi jangni muddatidan avval yakunladi. Va shu tariqa professional janglar kechasi o'z nihoyasiga yetdi. Demak, super o'rta vazn toifasida Isroil Madrimov o'z raqibi bo'lgan Sorroni mag'lubiyatga uchratib, ya'ni texnik nokaut bilan mag'lubiyatga uchratib, WBA kamari uchun asosiy da'vogarga aylanmoqda.